Kelin, bloger kelin, o'g'ri kelin, noshukur kelin, bir kunlik kelin, chilim chekkan kelinchak, dovdir kelin, yolg'onchi kelin, vaysaqi kelin, dobron kelin, sayohatchi qaynona kelin, esi past kelin, nafsi buzuq kelin, erkak shoda kelin, erkatoy kelin, o'yin qaroq kelin, ayyor kelin, o'g'ri kelin, bokschi kelin, zolim kelin, diplomist kelin, cho'loq kelin, qo'shni kelin, toparmon kelin, otadan o'g'ilni ayirgan kelin, befarosat kelin, mahrga kelik so'ragan kelin, tuxumyam eplab qovuraolmaydigan oliy ma'lumotli kelin, sho'rlikka kerak bo'lgan kelin, oilasini chantaj qilgan yovuz kelin, yan kelin kelganda kelinga atalgan hayti, zo'ravonlik kuch qilgan kelin, yuqamoqday kelin. Xolamga kelin bo'lmayman, qishloq qizni kelin qilmayman. Kelinni qulday ko'radigan qaynona kelin qizingdek bo'la olmaydi. Soquv kelin bilan bir uyda yashamayman, kelinimizni aldab yurgan ekan. Firibgar qaynona kelin, o'rnalmashgan qaynona kelin, urushqoq qaynona kelin, la'natlangan oila kelin deydiganlarni kelin bo'lib asli yuzini ko'rdim. Kelinchi deydimi? Narkoman kelin, to'yda tarsak yegan kelin, zinoni kasb qilgan kelin, bokra chiqmagan kelin, chimildiqdan quvilgan kelin, qaynonasiga tuhmat qilgan kelin, qaynotasini urgan kelin.